Assalomu alaykum. Bir minutga mumkinmi? Dunyoning ishlari asarini o'qiganmisiz? Uchta yana alo. Adashmasam mavjud. Assalomu alaykum ustoz. O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asarida Munavvar, Hoshimjon, Kimsan obrazlari mavjudmi? Hoshimjon yo'q. Kimsan bu ikki eshik orasida, Hoshimjon bu Sariq devni minibda. Zorafarni eslolmayman. O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asarida savol oltin baldoq kimga sovg'a qilinadi? Qizigami? Onasi o'g'lidan nimani iltimos qiladi? Suratga tushishmi? O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asaridan sizlarga bu asar kimga bag'ishlangan? Dunyo onasiga. Adashmasam Dunyoning ishlari. Siz uchun kimga bag'ishlangan? Dunyoning ishlari asari. Onalar uchun. O'zi rahmat sizga, onalar, butun dunyo onalariga rahmat. Hoshimovning Dunyoning ishlari asaridan onasining oyog'i og'ridi nimadan? Nega og'riydi? Dunyoning ishlari asarida onasini nima uchun oyog'i og'riydi? Sabab. Siz uchun. O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlarida O'tkir Hoshimovning onasi qayerda ishlaydi? O'qigan bo'lsangizlar shu asarni. Asar. Siz o'qigansiz? Man Onasi qayerda ishlaydi? ishlamaydi. Rahmat. O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari asaridan O'tkir Hoshimovning onasi kimga velosiped sovg'a qiladi? O'g'liga. Javob ayting. To'g'ri javob qo'shnisiga sovg'a qiladi. Assalomu alaykum. Sizni bir minutga mumkinmi? Dunyoning ishlari asarida oltin baldoqni o'g'irlashganmi? Onani tushga ko'radi. To'g'ri.